Assalomu alaykum ahli YouTube ishqibozlari. Bugungi videoyimiz Rashotkalar gullari haqida bo'ladi. Rashotka gullari bor, shular haqida nechta pul narxlari haqida gaplashamiz. Videolarimiz yoqsa like bosing, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'ling, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldiringlar. Bir-biridan chiroyli gullar. Birinchi gulimiz mana 34 ming so'm rashotkaga chachma gullar har xil narxlarda. Ikkinchi birinchi gulimiz 11 ming so'm 12 ming, 32 ming so'm mana. Kichina kattaligiga qarab narxi o'zgarib boraveradi. Ya'ni chachma gul hisoblanadi, 43 ming so'm. Bu gulimiz narxi. Atti kattalari 250 minggacha. Mana qaysi ma'qulki bo'lsa shunga qarab yasab ham berishaveradi. Saka zamon so'rar ekan mana. 13 ming so'mdan mana pastdagi gullarimiz. O'rtalariga har xil gullarni qo'shib yasasalari ham bo'laveradi. Mana 11 mingdan 250 minggacha gullar bor. Mana bu gulimiz 140 ming so'm, 150 ming so'm,